Mana shu xonadonni ko'rib turibsizlarmi? Umrim davomida 2,5 yildan beri xayriya bilan shug'ullanasan. Bunaqa katta sinov kelgan oilani ko'rmaganman. Mana shu hovli. Hovlini yarmini ham sotib bo'lishgan. Bu xonadonda 12 yoshli singlimiz jigar sirrozga uchrab qolgan. Mahalladan Alloh rozi bo'lsin, mahalla raisi, mahalla oqsoqollari, qo'ni qo'shnilardan Alloh rozi bo'lsin. Mana shu yerni ham sotishganda hozir qaranglar, 18 ming dollarga. Bu tomonni ham sotishga tayyorgarlik ko'ryapti. Chunki oila juda katta sinovda. Qizimizni operatsiya qilishgan, onasi o'zini jigarini bergan. Baribir endi sinov ekan, u operatsiya amali yaxshi o'tmay qoldi. Endi qayta operatsiyaga qizaloqning o'zini ammasi jigarini beryapti. Siz videoda ko'rib turgan qizaloqni ota-onasi, otasi qizini ahvolini, operatsiyani qayta qilinishligini, bu yoqda yeri sotib bo'lgan qarzdorligi juda ko'pligidan otani yuragi ham ushlab qolgan Hindistonda. Bir so'm puli yo'q, Alloh rozi bo'lsin, u yoqdagilar ham hozir otani ham yuragiga stent qo'yib, otani ham operatsiya qildi. Endi qarang, qizni operatsiyasiga bir so'm puli yo'q, u yoqda yotibdi. Hozir pul bo'lsa keyin operatsiya bo'ladi. Otani ham operatsiyasini bu yoqda qilishgan qarz evaziga, otaga 10 ming, qizga hozir kamida 25 ming, 35 ming bu yoqdagi agar imkon bo'lsa, mana shu yerni yana qaytib olib oladigan bo'lsak o'zimizga 18 jami yo'q deganda 40 ming, 50 mingga yaqin dollar pullarga pul yig'ishimiz kerak. Undan tashqari bu yerda 8 yildan beri infarkt bo'lib yotgan onaxonam bor. Onaxonni bu narsalardan xabari yo'q. Onaxon dodlab yig'lab bir tomon ishlamasdan. Mana shu to'rt yuzni ko'rib turgan otaxon mana shu oilaning boshi. Kelini qarab turardi, Alloh rozi bo'lsin mana shu onaxonni. Lekin hozir qaraydigan odam yo'q, otaxonni o'zlari. Shu nima deydi, qo'pol gapirganda ham avratlarini tozalab shu xotinni qarayapti. Hammamiz ota-onamiz, hamma erkaklarimizga mana shunaqa shiddat, sinov kelgan ayollarimizni mehr bilan qaraydiganlarga yetkazsin. Avvalambor niyatimiz Allohdan qo'ldan kelganlar yordam berishlarini so'rayman. Bitta farzand. Mana qo'ni qo'shnilar ham birgalikda korobkalarda ko'chalarda yig'ib birinchi operatsiyasiga pul qilishgan. Oshna og'aynilari, mana mahalla raislari bu yerda, mana xotin qizlar raislari hamma birgalikda birlashib birinchi operatsiyaga pul jo'natdik-ku, lekin u 24 ming havoga uchdi. Chunki operatsiya yaxshi chiqmadi. O'zini onasi bergan edi qizaloqqa. Hozir endi ikkinchi martasiga pul yig'a olmay qolishdi. Kelinglar aziz vatandoshlar. Bugun 16 aprel haftaning payshanba kuni. Ertaga 17 aprel juma kunigacha bizni 24 soatlik ehsonimiz yondi. Qo'linglardan kelgancha o'zinglarni hissanglarni qo'shinglar. Aziz vatandoshlar, men bir sababini qiluvchi qulman. Kelinglar, birinchi o'rinda mana shu videoni maksimalli hammaga tarqatamiz va istoriyaga tortamiz. Hozir men Instagram istoriyamga va Telegram kanalimga mana shu oilani lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. Manzilimizni tushuntirib aytib bera olasizmi aka? Namangan viloyat Norin tumani Uchtepa mahallasi Billur ko'chasi. Birinchi tupik uy, birinchi tupik, birinchi uy, birinchi xonadon. Kelinglar aziz vatandoshlar, Andijon, Namangan, Farg'ona, vodiy xalqi saxovatga peshaga boy. Kelinglar, to'rtta o'rtog'ingiz bilan yo'l bosib yo'lga chiqing. Keling, bir mashinaga o'tirib, qaysidir bir katta futbolist kelsa yo qaysidir bir san'atkor keladigan bo'lsa, stadionlarda sig'dira olmay qolamiz. Keling, niyat qilib, mana shu oilani g'amini artishga men ham sababchi bo'laman deb qo'lingizga 100 dollardan ushlab yo'lga chiqib keling. Buni ajrini ko'rasiz xudo xolasa. Har bir bosib kelgan qadamga ajr bor. Har bir bosib kelgan qadamda gunohlar to'kilishiga kaforat bor. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, Rahmat. Xudoyim suygan bandasiga sinov beradi. Amin. Allah razı olsun. Amin. Allah razı olsun. Amin. Başımızdan. Amin. İlahi amin. Amin. Hiç kim olmasın. Amin. Kartalarni mana hozir 10 taga yaqin karta qo'yyapmiz. Kartalarimiz har bittasida 100 talik limit bo'ladi. Siz 5 ming solsangiz ham, 3 ming solsangiz ham, 1 million solsangiz ham bittadan SMS o'tadi. 100 ta odam pul solgandan keyin karta to'lib qoladi. Men so'rasam o'zimga so'raganim yo'q, bir bemorlarga so'rayapman. Kartalarimizni 5 ming, 10 minglik limitlar bilan iltimos to'ldirib qo'ymanglar. Iltimos, eng kamida 50 ming yo 100 ming solsanglar yaxshi bo'lardi. Chunki to'g'ri tushuninglar, ehsonni katta kichigi bo'lmaydi. Men uni juda yaxshi bilaman. Lekin mayda summalar bilan ko'p pul soladiganlar tushira olmay qolib, biz uddalolmay qolyapmiz 50 ming, 40 ming dollarda. O'shaning uchun to'g'ri tushuninglar, iltimos. Hozir 10-15 mingga nima beryapsiz, to'g'risi. O'shandan ehtiyot bo'linglar. Mana hozir bu yerda shu amakimni ismi bilan nima chiqadi? Rahmat, Numanjon. Nomonjon aka, Uzcard bilan Humo ochdik, Ipak yo'li. Sizniki singillari, opalari Quvvatali va Muhayyo chiqadi. Ha, chiqadi. Uzcard, Humo, Ipak yo'li. Dugonalari Onasi Ne'matullayeva Zilola. Ha, Ne'matullayeva Zilola chiqadi. Uzcard, Humo, Ipak yo'li siz. Singlim yaqinlari, qo'shnilari. Nurdadayeva Malika. Ha, siznikida ham Ipak, Uzcard, Humo. И bitta Kaspi ham qilyapmiz. Qozog'istonda, Qirg'izistondan bemalol tushirsa bo'lar ekan, Qozog'iston, Qirg'izistonda. И bu ham qo'shnilari Nurdadayev Nursulton. Ipak yo'li, Uzcard, Humo, и bitta Kaspi bu akamizni ham qilyapmiz. Xudo xohlasa, mana shu jami 10 ta O'zbekiston kartasi, ikkita Kaspi qo'shyapmiz, 12 ta karta qo'yamiz. Aziz vatandoshlar, iltimos. Imkon qadar kartani birinchisiga tushira olmayapsizmi, ikkinchisiga, uchinchisiga, hammasiga harakat qiling. Chunki birinchi videoni ko'rgandan keyin hamma birinchi, ikkinchilarga harakat qiladi, tagidagilarga tushmay qolishi. O'shaning uchun tagidan boshlab ko'ring, hammasiga harakat qilib ko'ring. Tushira olmadingizmi, kartalar limitga tushgan bo'ladi. Kechasi 12:00 dan keyin limit ochiladi. И Toshkentdagi homiylarimiz, Toshkentda naqd pul bermoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, mana shu ekranda ko'rinib turgan Mohira singlimiz lokatsiyalarni tashlab bersanglar, borib sizlardan yig'ib keladi. Bizga bu yoqqa vodiyga jo'natadi. Imkon qadar qo'linglardan kelgancha kelinglar. Birdamlashaylik. Mana shu yerni ham qaytib o'zlariga olib beraylik. Imkon qadar mana shu uyni qarang, bu tomonni ham sotishga qo'yishganda. Mahallada qiynalganda bir-birimizni o'ylamasa, mana shu ayollar mani uyimga yig'lab boribdi. Men o'zlarini hojati bormi desam, yo'q. Bu mahallani hojati uchun mani eshigim tagiga yig'lab borishibdi. Kelinglar, qo'shnimiz ahvoli, borib ko'ring. Eng og'ir ahvol degandan keyin men keldim. Bu xonadonni lokatsiyasini Instagram istoriyasiga ham qo'yyapmiz. Bundan tashqari Telegram kanalimizga ham qo'yamiz. Endi biz YouTube'dan, Facebook'dan juda ko'pchilik ko'ruvchilar biz Instagram istoriyamizga kirishni bilmaydiganlar bor. Uyga kelaman-u, lekin lokatsiyani topa olmayapman deydiganlar. Mana shu birodarimiz qo'shnilari. Shu 24 soat uxlamasdan turib beradi. Bu birodarimiz telefon nomerini qo'yib qo'yamiz. Iltimos, bemorlar aldab bu yerga kelib olib turib olmanglar. Imkonim yo'q, 3 oydan oshiq очередь im bor, birovni haqiga birovni qo'ya olmayman. Kelib mana yerda bir birimiz dilxiralik qilmaylik. Keyin mani kibr ekansan, murojaat qabul qilmaysan ekan, uzoqdan yo'l bosib keldim deb meni asabiylashtirmanglar, iltimos. Faoliyat to'xtab qolishiga sababchi bo'lib qolmanglar. Hozir imkoniyatim yo'q. Faqat naqd pul bermoqchi bo'lganlar kelsanglar, bu akamiz o'zini qo'llariga olmaydi. Shunday tog'ani oldiga olib kiradi. Eshikning tagida o'tiradi mashinada. Olib kiradi, tog'ani qo'liga pullarni berib, 24 soat общий jamini ko'rsatamiz sizlarga. Tog'a sizlarni duo qilib jo'natadi. Hammanglarni yaxshi ko'ramiz.